Assalomu alaykum, братва. Короче, ko'rishinglar mumkin. Mana kecha bergan 5 koeffitsiyentli kuponim o'tdi. Biz ikkinchi bergan kuponim возврат bilan chiqdi bo'ldi. Ko'rib turibsizlar bo'ldi. Bugun, короче, ikkita 5 koeffitsiyentli kupon beruvdim. Mana ko'rishinglar mumkin bo'ldi. O'sha bolalar bu один хуй chiqdi. Mana qaranglar bo'ldi. Уже mana Germaniya Italiyada, короче, total bo'lishi bilan Germaniya yutyapti o'zi. Ikkita, короче, событие chiqqan. Mana bu kuponimda, короче, уже Real urdi 3-1 ga, 4-1 ga Juventus yutyapti. Al Hilol один хуй ikkita gol uradi bo'ldi. Bola bitta kupon chiqmadi bo'ldi. Короче, qolgan pulni onasini emsin. Gates of Olympusda kut bo'ldi balans, ko'rdinglar bo'ldi. Blackjackda да, нет, нахуй bo'ldi. 1600 dollar ва-банк нахуй uraman. Короче, bola mana shu summa chiqsa, ana shu ikkita qizni нахуй, короче, любым путем нахуй olib ketaman bo'ldi. Jallab 15 стоп. Qo'ton chiqdi. Короче, qizlarga qo'ton qo'yamiz, uyga borib dam olamiz. Bola ishonch kuponlar kerak bo'lsa, mana shunaqa profil описание sida Telegram kanali bor. O'tinglar bolalar, har kuni kupon tashlayman. Mana shu kontent qiziq bo'lsa, har kuni, короче, layk bosishdan chiqmasin bolalar. Короче, gap qisqa qilaman, давай, charchamanglar, sog'lik.